Barchangiz ga assalomu alaykum. Sizlar bilan Parvez Karimov va siz har doimgidek Voydot kanalini tomosha qilmoqdasiz. Inson tanlovi u haqida ko'p narsani aytishi mumkin. Ayniqsa qaror darhol qilinishi kerak bo'lgan qiyin vaziyatda. Biz sizga shaxs haqida barcha haqiqatni aytib beradigan qisqa testdan o'tishga taklif etamiz. Qilish kerak bo'lgan narsa boshqalardan ko'ra kim ko'proq yordamga muhtoj ekanligini tanlashdir. Birinchi bo'lib qaysi raqamdagi insonga yordam berar edingiz? Test davomida siz qanday inson ekanligingizni bilib olasiz. Agarda siz o'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, omad silkasi opisaniyada. Suratdagi qaysi raqamdagi insonga birinchi bo'lib yordam berardingiz? Birinchi insonni tanladingizmi? Siz yaxshi tarbiya olgan odobli insonsiz va o'tmishdagi an'analarni yuqori darajada hurmat qilasiz. Qarorlarni doim oqilona qabul qilasiz. Hech qachon shoshma-shosharlik bilan harakat qilmaysiz. Siz bu dunyoning adolatsizligiga chiday olmaysiz. Sizga ko'pincha boshqalar qochib qilmay yurgan ishlarni topshirishadi. Ikkinchi insonni tanlagan bo'lsangiz, tanlovingiz sizda juda nozik yurak borligini bildiradi. Siz tez-tez shunday gaplarni eshitgansiz. Ustingga chiqib olishlariga yo'l qo'yma yoki pushti ko'zoynakni yech. Do'stlaringiz yoningizda o'zlarini qulay va xavfsiz his qilishadi. Chunki siz hech qachon ularni qiyin vaziyatda tashlab ketmaysiz. Uchinchi insonni tanladingizmi? Hayot va quvnoq yig'inlarini sevuvchi insonsiz. Siz hovloqishni yoqtirmaydigan va hech qachon keragidan ortiq qilmaysiz. Siz tabiatdan yetakchisiz va kuchli shaxslarni magnitlangan kabi jalb qilasiz. To'rtinchi insonni tanladingizmi? Siz tabiatdan oson va optimist insonsiz. Siz dunyoni yorqin ranglarda ko'ra oladigan va dunyoning nomukammalliklariga e'tibor qaratmaysiz. Insonlar bilan tez til topishasiz va ko'p ishni yoqtirmaysiz. Sarguzashtni sevuvchi va to'rt devor ichida turolmaydigan insonsiz. Psixologik testimiz shulardan iborat edi. Videoroligimiz sizga yoqgan bo'lsa, like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang. Xayr, salomat bo'ling.